بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ثم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته hurmatli aziz vatandoshlar va kanalimizni muhtaram ishtirokchilari alhamdulillahi robbil alamin mana bugungi kunda alloh subhanahu va taologa hamdu sanolarimiz bo'lsinki sog' salomatlikda omonlikda zulhijja oylariga ham yetib keldik alloh subhanahu va taolo bu oyda qiladigan toat ibodatlarimizni zikru duolarimizni barcha amallarimizni o'zi üzü, o'zini dargohida ijobat aylasin azizlar siz muhtaramlarning bizlarga yozayotgan maktublaringizni har birini baholi qudrat o'qimoqdamiz va u yozgan maktublaringizda biz ko'pchilik muxlislarimizning aynan farzandlariga so'ragan duolarini o'qirkanmiz juda ham sevindik ko'pchilik birodarlarimiz alloh subhanahu va taolo ulardan rozi bo'lsin farzandlarini istiqbollarini farzandlarini kamollarini so'rab shunday maktublarni yozibdilar duo talabida alloh subhanahu va taolo har biringizning farzandingizni o'ylaganingizdan ham umid qilganingizdan ham yaxshi bir mukammal bir insonlardan alloh subhanahu va taoloni suyukli qullaridan payg'ambar alayhissalotu vassalomni suyukli ummatlaridan bo'lishlarini nasib ro'zi aylasin sizning bu so'zlaringizdan sizning bu yozgan xatlaringizdan biz o'tmishda o'tgan ulamolarimizni yodga oldik va aynan ulardan imom hisham ad dimashqiy imom hesham bin ammar ad demashqiy hazratlarini esladik hazratimiz hali go'dakligidayoq aytadilarki otam menga uylarini sotib yigirma dinorga otam uylarini yigirma dinorga sotdilar va menga uni pulini hammasini berdilar va aytdilarki o'g'lim mana bu karvonga minib hajga otlaning haj qiling hajdan keyin imom molikni huzuriga borib madinai munavvaraga ketib u yerdan bizlarga hadis olib keling imomlar imomi bo'lgan muhaddislar sayidi bo'lgan imom molikni aynan o'zlaridan hadisni bizni shom elimizga olib keling deya bir uylarini sotib yigirma dinor bo'lgan u narxni u bahoni hammasini u kishi uchun ato qildilar berdilar bu ilm yo'lidagi fidoyilik bo'ladi va ketdilar haj qildim deydilar so'ngra madinayi munavvaraga keldim keldim hazrati imom molikni huzurlariga hazrati imom molik o'zlarini dars halqalarida kal muluk podshohlar kabi qirollar kabi o'tirardilar juda ham buyuk bir haybatda va yon atroflaridagi talabalar insonlar tik turib boshlarini egib o'zlarini savollarini so'rardilar so'ngra men qo'l ko'tardim va aytdimki hazrat ya abu abdilla hadisni ey abu abdulloh ey imom menga hadis aytib bering dedim dedilar qarangki shom ahlini urfida hadisni ustozni o'zidan muhaddisni o'zidan aynan eshitar edilar ammo hijoz va madina ahlini urfi unda muhaddislar o'zlari yozgan to'plagan kitoblaridagi hadislarni boshqalari ularni huzurida o'qirdilar o'zlari aytmas edilar va aynan imom molik ham mana shu mazhabga ko'ra mana shu yo'lga ko'ra o'zlarini muvatto kitoblarda to'plagan hadislarini boshqalar ularni huzurlarida o'qirdilar va mana shu tariqatda ularga hadisni yetkazib ilm berardilar buni eshitgan imom molik yonlaridagi xodimga buyurdilar ana u bolakayni huzurimga olib keling dedilar va o'n besh darra urdirdilar shunda imom hishom yig'ladilar yig'laganlarida ha achchiq ekanmi og'ritdimi darramiz deganlarida de, otam uylarini sotib meni sizga yubordilar hadis eshitib keling va bizni shom ahliga o'sha hadislarni o'rgating deb uylarni sotib va u pulni hammasini menga berib yubordilar men sizdan hadis olgani ilm olgani keldimu siz menga bu muomalani qildingiz siz meni urdingiz haqqimni sizga halol qilmayman men sizni kechirmayman deganlarida albatta imom u imom molik edilar u bolakayni u imom hishomni rozi qilishlik uchun sizga nima bersam rozi bo'lasiz nima qilsam rozi bo'lasiz deganlarida menga o'n beshta hadis aytib bering meni o'n besh marta urdingiz o'n beshta hadis ayting dedilar va imom molik yoddan ularga hadis ayta boshladilar va jamoat buni ko'rardi eshitardi va o'n beshta hadisni imom molikni og'izlaridan yozib oldilar o'n beshta hadis aytib bo'lganlaridan keyin darrov yana darrani oldilarda imom hishom imom molikni qo'llariga berdilar uring va yana hadis ayting imom molik kuldilarda yo'q endi keta dedilarda va huzurlaridan chiqishlariga izn berdilar mana ko'rdingizmi azizlar imom hishomlar o'sha paytida qaysi yoshda edilar aytadilarki xodim meni ko'tarib yosh bolalar kabi imom molikni huzuriga olib keldi va haqiqatda men u paytida endi balog'at ostonasiga qadam qo'yayotgan biri edim demak hali balog'atga yetmagan bir yoshlarida imom molikka mana shunday ishtihodlar bilan ketib imom molik hazratimizdan u ilmlarni olib keldilar qarang u ota imom buxoriylar ham shunaqa bo'lmaganmidilar onalari imom shofiy hazratimiz imom molikka e onalari olib borgan paytlarida yoshlari dunal ashira deb keladi hali unga to'lmagan edilar barcha ulamolarimizni o'sha ulamo bo'lishligida ana o'shanday buyuk bir zabardast otalar mushtipar onalar bo'lganlar alloh subhanahu va taolo sizni qasdingizni go'zalligini biladi alloh subhanahu va taolo sizni qilgan niyatlaringizni ijobat aylasin har biringizni farzandingiz ulamo bo'lib qurro bo'lib misr diyorlarida o'tgan shayx mahmud halil husoriylar kabi shayx abdulbas abdu soma kabi buyuk bir qurrolardan bo'lib el yurtga butun islom olamiga quron o'rgatadigan quron mudarrisi bo'lgan qur'on shayxlari bo'lgan bir shayxlardan bo'lishligini alloh va taolo o'g'lingizdir qizingizdir barchalariga o'zi nasib ro'za aylasin mana bugungi kunda butun dunyoda bo'layotgan illat va ulardan vatanimizda ham bu 'obo illatidan olloh sizni va ahlingizni va naslingizni va ahli beytingizni barchangizni o'zi uzü, o'zini himoyasiga va hifziga olgan bo'lsin ollohga omonat bo'lingiz والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته